Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli aziz vatandoshlar. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani, ya'ni Juma mol bozoridamiz. Hurmatli do'stlar, ro'zoyo bilan hech kim charchamayaptimi? Hamma kasbkorlarga baraka, tanajonlar sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xudo xolasa mana savdosi bo'layotgan ona bola sigirlardan hamda katta novoslar, g'unojinlar hammasini sizlarga biz taqdim etamiz bu savdosi bo'layapti do'stlar. Ma, chaqiring shuni. Eh, hurmatingizlar akadir, yaxshimisiz? Qaysi biri savdo bo'layapti, aka? Olami. Qancha savdo bo'layapti? 32 million so'm ona bola. Bitta ona bola. Bitta ona bola akamiz sotyapti. 32 million so'mga akada mana shu sigirimiz savdosi bo'layapti. 32 million so'm yo'q. 32 million so'mga mana shu sigir yo'q. Bolasini olib bola. $32 million so'mga mana shu sigir yo'q. Aka qormang, yaxshimisiz aka? Charchamasizmi? Kayfiyati zo'rmi? Bozor vobshe portlatyapti-ku aka. Ha? 32 million so'mga mana akalar. Mana buzog'im akalar, bir qulosh haqiqiy buzog' ekan-da bu. 25 ta suti bor. 25 ta suti bor. Bolasi nima ekan? Bolasi kichcha mana. Ko'kischami? Chorni piyostra. Chorni piyostra. Aka sigir o'zi ham chorni piyostrami? O'zi ham chorni piyostra. Mana Ilhom akam, Ilhom aka yaxshimisiz? Birganning polvoni. Yaxshi, yaxshi. 25 ta suti naq. Bolasi ho'kischa. Nechinchi tug'ish aka? 3-chi bola. 22 millionga yo'q. 32 million, uzr. 32 million so'mga yo'q mana. Mana buzoq. Bozorda akalamiz portladi lekin nima bo'lgan deb. Yo'q, muhtasham akalar. Mana sigir. Kiyimlarni o'tkazamiz. Aka yaxshimisiz? Kayfiyatingiz zo'rmi? Qormang ishlar bilan. Bozor qanday bo'lyapti, aka? Dahshat bo'lyapti. Birgandan akam bo'ladi. Aka charchamaysiz, omad. Akalar, like, kommentariya qo'llab-quvvatlab turing. Kanal qizilchani bosib qo'ysang, birinchi bo'lib ko'raveramiz. Hammaga omad. Mana do'stlar, bu tomonda Simmental bozorimizga tushdi. Aka yaxshimisiz? Charchamaysiz. Qancha ekan, aka? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hormangizlar. Mana do'stlar, savdosi bo'lyapti. Narsi bor, zo'rmisiz? Kayfiyati zo'rmi? Rahmat. Ish kelib kelmaydi. Ikkinchi bolasi. Nech savdo bo'lyapti? 30 litr suti bor. 35? 35 million so'm savdosi bo'lyapti. 35 ta suti bormi? 30 litrga beraman. 30 taga? 30 litr suti bor ekan. 30 ta suti yapti. Nargisimi endi bolasi? Mana shu, mana shu. Mana shu oq. Mana do'stlar, oq aralashgani mana shu. Sigir akalar bozorda mana trendga chiqqani mana sigir bo'lyapti. Nech savdo bo'lyapti? 33 million. Realni 33 million oladan ham zo'r bo'ldi mana savdosi. Yo'q, kam bo'ladi, kam bo'ladi. Ammo bo'lmadi. Ta'min ayting aka, kam bo'lsa. 40 ta o'tib beraman. Bo'ldi 35 million. Yo'q. 35 million so'm akalar mana Simmental bolasi navozchi ekan, savdosi bo'ladi. Nechinchi tug'ishi? 2-chi qorin. 2-chi qorin bolasi ho'kischa, 4-chi ekan mana. 20 ta sitta naq. Yo, 30 ta ZT'ga beryapti. 30 taga beryapti. 30 taga. Do'stlar boya ham aytdi, haqiqatan sharqdamizmi? Yo'q, haqiqatan ham 30 ta ekan. 30 ta sitta bor deyapti mana. Bozorda bugun xudo xolasa siz trendga chiqardingiz aka. Narzi bor. Rahmat. Voy, narzi. Rahmat. Ishqbozlarga tashlaymiz. Bozor trenddagi, demak, narzibomiz bugun trendga chiqdi. Maladiz akalar. Mana yelkalariga qaraysiz, bu haqiqiy Simmental bu. Go'shtlar ekan hali ikkinchi tug'ishiga. Mana o'zimizda Vestiparada, Olaparada, Qizil Iston paradamiz. Kim yaxshimisan? Sog'ing yaxshimi? Charchamaysan? Bolasi mana o'zi Simmentaldan o'zi qochganmi deyman? Buzoqni karabkasi ham boshqacha ekan-da mana. Mana do'stlar, ichki ishlar xodimlari ham nazoratda. Nech so'rayapti ukam? 20 dan ziyod so'rayapti. 20 million so'mdan ziyod so'rayapti. 21 ga yaqin. Nechta suti bor ekan buni? 15 ta sutiga garantiya. 4-chi, 3-chi tug'ishi. 3-chi. 3-chi tug'ishiga Qizil Iston mana kelib. Bu ham zo'r sigir. Ov. Bir yurgan bunaqa bir tortib bo'l sigirni. Shuni bir yakka qilib bir ol, ota. E, mana ketdi, mana yakka bo'ldi. Boshqalarga sigir kirgan yo'q. Yo'q, yo'q, nomer bo'ldi, nomer bo'ldi. Sigirni tomosha qil, sigirni. 35 millionga chiqdi mana. 35 ga chiqdimi savdosi? 4-chi. Hali baraka bo'lgan yo'q, 35 million so'mda mana savdosi bo'layapti. Yo'q, bergani yo'q. 40 milliondan o'taman. Narsa bo'l, 40 milliondan o'taman deya. Tayga. Mana. Do'stlar, bomba bo'ldi. Mana savdolar.
Buzoqchasi bunisi mi? Ha, bunisi qizilcha. Bo'ldi, bo'ldi, chiqaramiz. Ha? Shu qizilcha? Qizil istoncha akalar. Qarodasi. U simentaldiki. Jadalarga salom. Aytib turibsiz, yaxshi barvo oldi, ishlayapti. Nukaga salom. Hammaga. Boymurod akamiz. Boymurod akam chiqarasan deb past. Ha, Boymurod akam chiqarmasam bo'lmaydi. Sen nomeringni berdim menga, seni izlab kuydim men o'zi. Bira nima deb qo'ying yana? Ha, hammasiga ishiga olmas. Charchamasin, ha? Ayt mana sirni arzonroq bersin. Nomerda bosilsin. Boymurda kechirib bering aka buni. Arpayda Baxtiyor akam o'g'li Rustamga salom deb qo'ying, har ko'rikdagi salom aytmaysiz sizga. Akamiz 32 million bo'lyaptimi savdosi? 32 million so'm chorni piyoz turib olasin, navoschani bermayapti. Ikkinchi tug'ishiga ekan mana. Charchamangizlar. Hammaga rahmat. Mana keyingisi. Hormaz akira, yaxshi chiqdi. Yo'q. Bu ham chorni piyoz turaman aka endi bu? Yo'q, uzun rossiyski iskan. Rossiyski iskan aladan. Mana bular eski alaygan. Nechinchi tug'ish aka bu? 3-chi bola. Hukschami? Bolasi navosi ekan mana. 10 kunlik buzoq. Nechta sut beryapti aka? 20 ta. 3-chi tug'ishi. 20 ta suti bor, bolasi hukschi. Nechchi qilyapti aka? 35 deyapmiz, 28 shuni so'raydi. 28 ming so'raydi. Bermayapmizmi? Ijtimoiy tarmoqqa to'g'risini ayting aka. Yo, 28, 27.5 qilyapti. Nima kerak yo'q qolgan? 27.5, 28 shu atrofda so'rayapti aka mana. Bermayapmiz ha aka? Berganimiz yo'q aka mana. Mana do'stlar. Aka telefon raqamingizni aytib o'ting. Ha, telefon nomeringizni ayting. Bu yerda bo'lmasa uyda sotiladi. 33 lik. 33 lik kod bilan yozasizlar akalar. 85 485 9096. 9096. Demak, bemalol murojaat qila olasiz. 3-chi balasi. 3-chi bola. Qayerdagi aka mol? Katta Qo'rg'on. Katta Qo'rg'on. Xo'p aka, charchamang. 90 lik kod bilan 227 Bekzod 227 7483 7483 32 million so'm savdosi bo'lyapti. Agar murojaat qilamiz aka sotilib ketgan bo'lsa, hay boshqasini ko'rsatib turamiz, ha? Charchamaysiz. 33 lik kod. 11 million bering. Nomerni olib ketdik aka. Mayli aka, charchamang. Do'stlar, mana keyingi savdosi bo'lyapti, mana. Bomba bo'ldi, lekin bozor bugun nima bo'lganda o'ziga o'xshamaydi. Muharib aka, yaxshimisiz? O'tkir yaxshimisiz? Sizlar turma aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Hormang ishlab aka. Bugun bozor portladimi debar aka? Ha? Qimmat. Qimmat. Barcha zo'rmonlar kelibdi ham deymanda. Reklama bo'ldi lekin. Ha. Nechi qilyapti ekan buni? Aka yaxshimisiz? Qancha so'rayapti buni? So'ramayapti. So'raganing qimmat. Nechinchi tug'ish aka bu? Birinchi bolasi. Birinchi bola. Hukchami? Onajimmi? Necha baho qo'yapsiz? Baholamiz. 35 baho qo'yaman. Sutni nechta ekan aka? 20 ta, 30 ta? 30 ta bormi? 15 ta suti bor dedi. 15 ta suti bor mana, 30 million so'm baho qo'yilyapti. Hali savdo bo'lganmi? Ko'raramiz. Bolasi hukchi. Nechta dolibo qizitib yapti. Nechi ketdi? 17 qaysi biri edi u? Tashrif beribdi-ku. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Akalar, mana keyingisini ko'rsatamiz. Narigi tomonda bitta katta ola qoldi-yu, lekin bunisini ko'rsatib turamiz. Hormang aka, yaxshimisiz? Nechi pul ekan bu? Nechi pul ekan bu? 25 deyapsiz. Bozor nima deyapti? Bozor 19100. O'kishami, xonojim? Nechta suti bor aka? 10 ta. Boladan tashqari. 3-chi tug'ishganmi? 3-chi tug'ishi. Rossiyski boradi mana. Ber. Rossiyski boradi. Mana akada buzoqchasi ko'ryapmiz. Ket. Yo'q, akang o'zi. Xo'p, xo'p. Balanti nechi qildi eng yuqori? 19 million 100 ming so'm so'rabdi ekan mana. Yo'q. Ozgina ariq ekan-da. Akalar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Nechi pul ekan bu? 20 million kam bor. 20 million so'm kam bor ekan. Bozor nima deyapti aka? 200 ikam 17 million. 200 ikam 17 million so'm so'rayapti ekan. Hukschi ekan. Real nechta sut beryapti? 8 ta suti bor. 8 ta suti bor ekan. Mana do'stlar, 8 ta suti. Akam endi Rossiya bir salom aytdi. Bo'ldi akam. Qasam bo'ladi, salom ayt. Qasam bo'ladi. Ha. Murod, qasam bo'ladi, bir salom ayt. Ha, faqat Ra'noda seni so'ra. O'zingiz bilan nima deb qo'ying? Ko'rayganda yo bizasiz. Shvid mana akalar. Rangi shvid. Amaki nechi pul ekan bu? 22 million. 22 million so'm baho qo'yilyapti. Hukizmi bolasi?
Mana shu buzoq. O, zo'r ekan ku buzoq. Shvitcha. Yaxshi. Bozor nima dedi? Sardar yaxshi. Akbar polvon. Ye, mallar. Qo'shni inasi. Bu necha qildingiz yuqori? 19 ga boryapti. Bermadingizmi? Nechinchi to'g'ishi? 4. Siz nechta? 12 ta. 19 million so'mgacha so'rayapti. 12 ta suti bor, 4-chi bola xukschi ekan bolasiz. Mayli, charchamang. 4-chi bola ekan. Do'stlar, mana ona bolani yakunlab, xudo xolasa qisrlarga o'tamiz, qonoshlarga. Aka, yaxshimisiz? Salomat. Assalomu alaykum. Nechinchi to'g'ishi ekan bu, aka? İkincisi. İkinci tuğuşu gelmiş. Karın boğaz mıydı? 7 toylu. 7 toylu boğaz aki. Paroda kanaka geliştin mi? Aki, ne çıkılıyor ya bozor? 25 milyon yapıyoruz, 18 milyon soruyor. 25 milyonsun değil yaptı, 18 milyon soruyor ama. Aki, işte motor bak, numarayı kaldırasın mı? Evet. Bir diyeyim, satı uğrasın. 18 milyon yok. 18 milyon soruyor, bir yanım yok yaptı. Akalar bu prostata bunaqangi mollar boqish juda ham qiyin. Juda katta mol qarang akalar. 2 metrga yaqinlashib qo'ygan mana. Balandligi vabshe. Qana. Yaxshimisan? Sarchamay. Akalar sotdilar. Kuchdan sotdik. Ye, rasta qildik. Akalar qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Mana endi xudo xolasa g'inojinlarga o'tyapmiz. Savdosi vabshe bomba bo'lyapti. Nima bo'ldi aka? İki ön üçüge gitti. 10 milyon. Ya iki lazım hiç bulgu geliyor. Satıl gel. Macera bul. Macera bul yap. Macera bu kaçak. Satıl da iki malum 10 milyon. Ya ki 10 milyon bir miydi? Bittiğe 10 milyon. Donası 10 milyon bul ya bula. Donacınlardan soruyor. Tamam biz sigur bu gittik. Donacın kaçta soruyor bak ya bunu? Donacın da eke. Simizdi. Yaklar 8 milyon. 8 milyon? 8 soruyorsun. 8 milyon olsun soruyor. Diye yok acaba. 8 milyon olsun diye yok. Konağın Sims su işke. Niçin bu soru yaptı bozor? Konağın da. Bozor ne? Bozor 86, 87 ge birin. 86, 87 soru yaptı bir yanımız yok ha. Niçin kile güç kuru yaptız? 30 kile var mı? Yok. 40 mı? 50. Brezilyalık mı? Brezilyalık kile güç kuru yaptı lan diyorum. Ona açalım. Mahalli polvonlar. Laziz yaşımızsın. Keyfiyatın yaşımız. Sağ olayın turma. Niç soru yap Laz? Şimdi gitti yarım ziyatıra soru yaptı. Gitti yarım. Niç kere gücün var mı? 40 var mı? 40 var da. 40 pul bol yaptı. Boksayım suyu seyim bol adam. Az da yine bakış kırıyor. Evet tamam. Bu kıcı zorumuz var. Kamera ki yaşımız hakkı, çarçama yazsın mı, keyfiyatını sorma. Bozor kan ne buluyor bak ya? Kımmat mı bugün? Molla sattınız mı? Molla sattım diye yaptım. Çarçama mı?